Ya assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga ko'rib turganingizdek seximizdan videoni boshladik. Like'ni bosib, kanalga obuna bo'laverasizlar. Obuna bo'lmagan akalarimizga videolar zo'rlarini qilib beramiz bugun. Qo'ldan kelganicha ko'rib turganingizdek seximizda siz xohlagan, siz istagan turdagi stanoklar, do'stlar. Xohlagan akamizga пеноблок stanoylari, ko'rib turganingizdek. Qo'shimcha qolip so'ragan akamizga пеноблок ni xohlagan turdagi qoliplar, do'stlar. Евро, обычный, лоток, tumba, Lego, xohlagan turdagi. Xohlagan akamizga komplekt tayyorlab beramiz. Xohlagan akalarimizga газоблок stanoylari komplekt komplekt tayyorlab qo'yganmiz. Ey, uchtasi birdayu bor, do'stlar. Xohlagan akamizga katta газоблок liniyasini o'rnataman degan akamizga katta газоблок liniyalari. Avtomatli, liniyali, do'stlar, резка larigacha ko'rib turganingiz. O'zimiz установка qilib, kuyib sinovdan o'tgan mana 1 tonnali bochkalari, мешалка lari, do'stlar, hamda mana avtomat резка lari, qo'yinki, qo'l mehnati oz bo'ladi. Liniyali qilib qilaman degan akalarimizga liniyalik, menga ish boshlanishiga 4 ta, 5 ta, 10 ta qolip bilan boshlab turaman degan akalarimizga mana qoliplarimiz serob, simidan komplekt desa, komplekt tayyorlab beramiz. Мешалка larimiz, ko'rib turganingizdek, suv bochkalarimiz, qoliplarimiz, do'stlar, hamda ручной shablonlarimiz, xohlasa 10lik, xohlasa 20lik, xohlasa 30lik qilib kesaveradi. Заказ ga qarab bosaveradi. Klientlarga qarab, do'stlar. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz, kanalimizga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yaverasizlar, do'stlar. Aytib o'tganimizdek, доставка, установка бесплатный O'zbekiston bo'ylab. Qo'shni davlatlarga ham доставка ham, установка ham qilaveramiz, do'stlar. Narxlar jicha farq qiladi. Chegarada kargo davlat xizmatlariga bo'lgani uchun hamda kat yo'llari ham boshlab yuborgan. Xudo xohlasa, mana ertaroq kat yo'llari bosib, chiqishga harakat qilsa bo'laveradi. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.